assalomu alaykum hurmatli aziz o'quvchilar bugundan boshlab sizlar bilan birgalikda mashg'ulotlarimizni onlayn tarzda davom ettiramiz yurtimizda karantin qoidalari kuchaytirilgani sababli ko'chaga -çı chiqqaningizda maska taqib chiqishni unutmang o'tgan mashg'ulotlarimiz davomida sizlar bilan birgalikda liboslarga rang berish mavzusini o'tgan edik mashg'ulotlarimiz davomida o'zingiz uchun libos yaratib unga rang berish jarayonini boshlagan edik bugungi mavzuyimiz esa libos sanamiz o'n birinchi yanvar bo'lib bugungi mavzuyimiz liboslarga rang berish usullari ekan tayyorlagan eskizimizni bugungi mashg'ulotlarimiz davomida yanada mustahkamlab turli xil ranglar yordamida boyitib boramiz mana aziz o'quvchilar eskizini tayyorlab unga rang berish jarayonini boshladik liboslarni dizaynini yaratishda ranglarning ahamiyati juda kattaligini men sizlarga har mashg'ulotlarim davomida aytib ta'kidlab boraman eskiz tayyorlab ularga rang berishni boshladik eng muhimi ranglarni yaxshi tanlay ola bilishda liboslarga rang bera boshlaganimizda birinchi navbatda biz yorqin ranglarni bo'yab olamiz ranglar oddiygina bo'yalibgina qolmasdan ular turli uslublarda ya'ni naqshsimon geometrik shakllarda dumaloq shaklda bo'lishi ham mumkin bu bosqichga yetib kelganimizdan oldin ranglar o'zi nima ular qanday paydo bo'ladi qaysi rangga qaysi rangni qo'shsa nima rang kelib chiqishi ranglarni turli usullarda paydo bo'lishi haqida ham bilib olishimiz zarur buning uchun biz rang doirasini bajaramiz bu doirada sariq rangdan boshlanib oxiri yana sariq rang bilan tugaydi bularni qorishmasini yaxshilab bilib olinsa libos kompozitsiyasini bo'yash jarayonida kompozitsiya toza va yorqin ranglarda chiqadi asosan ranglar libosga yorqinlik baxsh etib turishi libosga jilo berishi lozim ranglar libosni ochib beruvchi asosiy vazifadir agar ranglar libosga nisbatan to'g'ri tanlansa u libos insonni bezab turadi to'g'ri olinmagan ranglar esa libosni buzib ko'rsatishi mumkin aziz o'quvchilar mana eskizimizni bo'yash jarayoni yakunlanib o'z nihoyasiga yetib qoldi sizlar ham o'z eskizingizga shu tariqa rang berasizlar liboslar dizaynini yaratishda ranglarni ajrata bilish yorqin ranglar issiq ranglar sovuq va jilodor ranglar ekanligini tanlab bilishingiz lozim shuning uchun aziz o'quvchilar bugungi mashg'ulotlarimiz davomida siz o'z eskizingizni yorqin ranglardan foydalangan holda bo'yab ko'rsatishingiz lozim Mana aziz o'quvchilar bugungi mashg'ulotlarimiz davomida tayyorlagan eskizimiz sizlarga uyga vazifa yorqin ranglardan foydalangan holda o'z eskizingizni bo'yash shuning bilan bugungi mashg'ulotimiz o'z nihoyasiga yetdi